بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر سيزو بزلر مؤمن مسلمان قلقان ربمزجا حمد وصانالر بولسن ربمز بزلرنا حلال يشاش لغمز حرامدان أزاق بولش لغمز وشن بزجا إسلام ديننا إيمان نعمتنا عطا قلدن حرامدان أزاق بولب halol yashayotgan, taqvoga intilayotgan har bir mu'min musulmonga Alloh ajrini, mukofotini ko'paytirib bersin. Ba'zan bilib-bilmay qilib qo'yadigan gunohlarimizni Allohning o'zi kechirsin. Gunohlar ham har xil bo'ladi azizlar. Gunoh bo'ladiki, banda bilmasdan ixtiyorsiz qilib qo'yadi. Tavba qiladi, yolinib yolvoradi, istig'for aytadi, kechiruvchi Robbimiz Arhamar Rohimin o'zidir. Lekin shunday gunohlar ham borki azizlar, o günahının kesafeti özüge emez, ailesige hem, belki cemiyetge hem tasir kıladı. Bu günde günahlarda en yamanı, bu zinadır. Bu hıyanattır. Şunun için sizler bilen bugün biz, bana şu hakkıda gepleştikleri lazım topdik. Avvalıge bu geplerini gepirsek, bular mıkin deyip oylanıp gördük. Lekin gepirmeslikten çare yok eken azizler. Çünkü 21. asır, tehnike asırı. Hama bolalarımızı kolada telefon. Uylarimizda tolali internet deysizmi, eng tez internetmi, Wi-Fi hamma joyda bor. Eng yomoni internetdan yaxshilikka ham foydalanishlik mumkin, ammo mana shunday behayo, sharmsizlik ham unda to'lib yotibdi. Bu esa zinoga olib boruvchi eng asosiy vositalardan bittasidir. Allohni o'zi saqlasin. Shuning uchun biz zino haqida gapirishga majbur bo'ldik. Zino keyingi paytda ko'payayotgani sir emas. Xiyonat ham ko'payib boryapti. Buni gapirishga majburmiz. Shuning uchun azizlar, bugun eng dolzarb mavzuda mana shu zino mavzusini bir eshitib ko'raylikda. Albatta buni qilmayapmiz deb Allohga shukr aytaylik va boshqalarni ham buni qilishlikdan to'xtataylik. Zino aslida lug'atda fujur, ya'ni fojir, jirkanch ish ma'nosida keladi. Ulamolar zinoga turli xil ta'riflarni berganlar. Ta'riflarning barchasini ko'rib chiqilganda zinoni umumiy ta'rifi quyidagicha ekanligi mulohaza qilinadi. Ya'ni oralarda nikohi bo'lmagan, nikoh bor deb gumon qilmagan holda erkak va ayolni bir-birlariga munosabatda bo'lishlar. Mana bu azizlar zino. Nikohsiz turmush, nikohsiz oila. Alloh saqlasin. Mana bu zino hisoblanadi. Zino bu harom azizlar. Zino barcha samoviy dinlarda harom qilingan. Hamma samoviy dinlarda hammasida islomdan avval qancha din kelgan bo'lsa, hammasida zino haromdir. Hammasida zino uchun aniq jazolar belgilangan. Islomda ham. Shuning uchun islomda zino eng katta kabira gunohlarni qatoriga qo'shildi. Alloh Qur'oni Karimda zinodan qaytarish degan oyatlarini aksarida eng katta gunohlar qatoriga zinoni qo'ydi. Masalan, aytadiki as-sa'izu billah والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما الله айтыпты мؤمن бандаларны сифатын мусульман бандаларны сифатын айтып улар Аллах белән бергә берәр илаһка илтиҗа кылмаслар яни мؤمن бандалар Аллахка берәр бер нәрсәне шерик кылмаслар ва улар Аллах өлдерүшне харам кылган җанны nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar. Kim ana o'shani qilsa, uqubotga duchor bo'ladi. Qarang azizlar, e'tibor bering, eng katta gunohlar qatoriga zino qo'shilyapti. Bulardan eng kattasi Allohga biror kishini sherik qilish, shirk keltirish. Bu kechirilmas gunoh. Ikkinchisi odam o'ldirish va uchinchisi zino. Uchalasini ham orasida birin-ketinlik bilan buyuryapti. Ya'ni o'zbek tili grammatikamizda aytadigan bo'lsak, azizlar, mana shu qaytarilgan gunohlar orasiga virgul qo'yib gap tugallanmasdan oxiri tugallanib aytilyapti. Ya'ni ular Allohga biror bir narsani sherik qilmaslar. Virgul, ya'ni gap tugamadi va ular Alloh o'ldirishni harom qilgan jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar. Mana shular birga qo'yildi. Odam o'ldirish qatoriga qo'yib qo'yildi zinoda azizlar. Shunday ekan zino shar'an harom narsa. Bundan albatta qochish kerak. Oyatda davomida Alloh taolo aytadiki,
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يعني الله حق عز وجل ايتيبتي كي كم انا شنو قلسا عقوباتك دوچار بولده قيامت كن اونين عذاب بر نتجة برابر كچيترلده و او عذاب ده خار بولب ابدي قولده إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. مگرم کیم توبه قلسه ایمان کلتریب صالح عمل قلسه بس الله انا اوشلارنی یمانلیکلارنی یخشلیکلارگه المشترور الله مغفرتلی و رحملی بولگن زاددر. توبه قلسه صالح عمل قلسه ایمان کلترسه البته اونه یمانلیکلار یخشلیکگه المشترلد. لیکن منا شو حالتده اولیب کتیب قالشلیکدن اللهنی اوزی ساقلسن عزیزلر. زنا بو جوده یمانلرسه. زنانی دهشتی شوندکی پیغمبرمز علیه صلی اللہ علیه وسلم مرحمت قلب ایتگنلر کی کم زنا قلسه اونین تنسیدن ایمانه چکب تیپده سایه بولیب دورارکن. محترم عزیزلر تننگیزدن بر مرده ایمانده چکشلیگیدن ارتغرا مصیبت دنیا ده یوک. ایمان چکب دورده دیبد. ایمان تنسیدن چکب تیپسی که سایه گی اخشب دورده. قچان زنادن چتلگندن کگین اونگه اوش ایمانه قیتده. بو یمان نرسه اوش پایده اولیب قلسه نمه بولده عزیزلر. آخر اوزینگیز بو حیاتده نشتسنی کردیز. زنا استوده اولیب قالگن. زنا استوده باشیگه بلا کلگن. زنا استوده قنقدر بر فلاکتلرگی اوچرگن. زنا استوده یورگی اوشب اولیب قالگن. نشتسنی اشتدیک. الله اولنو آخرت نمه بولشی اوزیگه ایان. لیکن حاضرگی حدیث که موافق اونین تنستن ایمانه چکب ترگنه ده. ها عزیزلر ایمان بلن حیا ایکلسی برگه ترش گریک. حیا کتدی خیانت کردی ایمان چیقیب توریبدی. البته زنا قیلگنده هممسینی کافر دیب اتاب بولمیدی لیکن کتتی گناهلر قطاریگه قوشیلدی ایمانینی وقتینچه چیقیب کیریشلیگیگه سبب بولیاپتی. شونده ایکن عزیزلر بیز اوزیمیز اللهگه توکل قیلیب شکر قیلیب حلال تورمیش طرزیگه اوتیب زنادن ساقلانماقلیگیمیز کیرک. زنا نافاقاتگینه اوزیگه بلکه جمعیتگه تاثیر قیلادی دیب بیکورگه ایتمدیک. زنا قلسه عزیزلر پیغمبرمز علیه صلی و سلم قیسی یورت زنا کپایر ارکن قیسی یورت زنا آشکاره بولیب کترکن او یورت که الله بلایی بارده دیگن. آتا باباالره هم ایشتمگن کسلیگی بارده دی مرحمت قلگنلر. اخر بونو گواخ بولیبمز او بونو ارقسیدن قلاق ایشتمگن کوز کورمگن کسلیگلر بیدوا دردلر منشو زنا ارقسیدن کلمه یبدیم. قنچه قنچه یورتلرگه بلالر زنا ارقسیدن کلمده مه؟ قنچه قنچه زنا رسمی توس آلگن زنا ده آشکاره قلگن یورتلرنه سو باسمده مه؟ بلالر کلمده مه حیات ده؟ بر اویلب کورین قیرلرگه بلالر بارده سولر تاشده سونامیلر بولده خمسه اوش جایده زنا آشکاره بولگن الله ساقلسن. دمیک بس بگون زنا ده بیمالال کورب این دمستن اوتب کتیتکن بولشک ها بو اوزه جواب بیرده قیامت ده دیب اوتیب کتیتکن بولچیک بو جهکت ده خطا قلیبمز. چونکه اونین کسافاتی گه سیزن آیلینگیز بولا چکمیز خم قلشی ممکن اکن. قندی قلیب بونگه بیفرق بولشیمز ممکن. کچرسیز عزیزلر بس قیس یورت ده یشیبمز. قندی قلیب مؤمن مسلمان یشیدکن یورت ده بیت ده محله ده فاخش خانه بولشی ممکنه. معلوماتلرده پلان جایده فاخشه خانه بارکن اوشالبتی دیب اقیبمز. اخباراتلرده تیزکار خبرلرده ایتیلیبد. پلان بر جایده شنقه فاخشه خانه اوشاگنلگی اچون جزاگه تارتلده. اخر اونه اطرافده نهاد که انسان یک. نهاد مسلمانلر یشیدگان اولکه ده شنده بولشی ممکن. اخر بو منگه بر بر دیدگان نرسه ایمز که. بونین کسافاته خمه گه ارار اکن که عزیزلر. شنده اکن بز بون بلن خممز کراش مغالگیمز لازم. تا که بزنی یورتمز حلال پاک منشون دی آیلالرنه نسل و نسبنی احتیاط قلیب کلگن اجدادلرنین اولادلرمز. بسم الله الرحمن الرحیم. زنا انسانلرنه نسل و نسبنی بزو بیبارد. کمه اولاد اکلگینی اونتر بیبارد. انسانلرنه یوزده نورنی کتکیزی بیبارد. زنانین کسافتی و عذابی نفقط او دنیا ده بلکه بو دنیا ده هم تلیگین عزیزلر. بو حق ده حدیثلر ده وارد بولگن. پیغمبرمز علیه السلام ایتگنلر زنا قلوچیگه 6 تا یمان خصلت حاصل بولرکن 6 تا کسافتی بولرکن زنا قلوچیگه. بو 3 تاسی بو دنیاده 3 تاسی او دنیاده.
zinokorga bu dunyodagi uqubati birinchisi uni yuzidan nur ketib qolar ekan. Bir qarang, zinoni bemalol qilib yurgan odamlarning yuzidan nur ketib qoladi. Ikkinchisi uni rizqi kamayadi. Uchinchisi umrini barakasi bo'lmaydi. Hayotida baraka bo'lmaydi. Chunki u harom ichida yashayapti. Endi u dunyoda esa uchta yana uqubot bor. Eng birinchisi u dunyodagisi Allohni g'azabiga uchraydi. Ikkinchisi uning hisob kitobi qattiq bo'ladi. Uchinchisi unga qattiq azob tayinlanib qo'ygan. Qattiq azobga giriftor bo'ladi. Ana azizlar, zinokorga bo'ladigan narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir hadislari bor. Az-zina yurithul faqr. Zino kambag'allikni meros qoldiradi degan. Qarang azizlar, yana bir hadislari bor Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, bir hadislarda ikkita narsa bor, hech qachon ikkalasi biriga turmaydi. Bu zino bilan boylik dedilar. Mana shu gapni gapirsak juda ko'pchilik kinoya qiladi. Aynan mana shunaq buzuqchilikni yaxshi ko'radiganlar, ha palonchi millioner doim zino qilib yuradi, boy bo'lib yuribdi-ku. Aziz birodar, siz boylik deganda pulni tushunyapsizmi? Bu ham bir boylikni ko'rinish, lekin shoshilmang, hali undan ham ayriladi. Lekin ma'naviy qashshoq bo'lib ketadi u odam. Va narigi yuqori hadisga muvofiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam az-zina yurithul faqr, zino faqrlikni, qashshoqlikni meros qoldiradi dedi. Atrofingizga bir qarang, manman deb qazo qazo bo'lib yurgan, lekin uyalmasdan zinoda hayot tarziga aylantirib olganlarda qanchasini keyinchalik avlodi kambag'al bo'lib ketdi. Qashshoq bo'lib ketganini ko'rdik. Unga o'sha otasi, onasini zinosi. Shuning uchun azizlar, bu zino kasofat. Bundan qochish kerak. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki: "Astaizu billah va la taqrabu zina innahu kana fahishatan va sa'a sabila." Ya'ni Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda bizlarga marhamat qilib aytayaptiki, zinoga yaqinlashmanglar, albatta u fahish ish va yomon yo'ldir. Oyatga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Alloh zino qilmanglar demayapti bu yerda. Va la taqrabu zina deyapti. Zinoga yaqinlashmang. Zino qilish uyoqda tursin. Zinoga oboradigan narsaga yaqinlashmang deyapti Alloh taolo. Zinoga oboradigan narsaga yaqinlashmang. Nimaki zinoga sababchi bo'lib qoladigan bo'lsa, shundan o'zimizni olib qochishimiz kerak. Bu zinoga oboradigan narsalarning juda ham hozir fitnasi ko'payib ketdi. Bu bittasi internet. Bittasi mana bu fazoiy antennalar, Sputnik va antennalar deymiz. U orqali qancha-qancha narsalar bo'lyapti. Nomahramlarga qarash, bu ham bor. Mana shunday bir xiyonat ko'chasiga kirish, telefon, telegrama, hammasi sabab bo'lishi mumkin. Bu zinoga oboradigan vosita. Sababchi bo'ladi, zinoga yaqinlashtiradi. Bu shunday bo'lyaptiki azizlar, keyingi paytda oilali odamlarni zino qilib xiyonat qilayotganiga guvoh bo'lib qolyapmiz. Kechirasizlar, u biz nechta oilalarni bir-biri bilan yarashtiramiz. Xiyonatchi ayollarni ham ko'ryapmiz. Telegram orqali kim bilandir birinchi gaplashgan, u adashib xat yozib qo'ygan, nomahram bilan telegrama yozishgani qaysi iymoningiz yo'l qo'ydi? Bahonasini qarang. Biz aytyapmiz, "Hey singiljon, hey qizim, nahotki turmush o'rtog'ingiz bo'la turib, nomahram bilan telegramada gaplashib tanishib zino qilasiz. Qanday degan gap bu?" desiz, "Ha, meni 2 yildan beri erim safarda yuribdi-da." Astag'firulloh. Kim sizga bu fatvoni berdi? Kim? Momalarimiz, onalarimiz qanday bo'lgan? Eri urushga ketganda yillab erini kutib, hatto olamdan o'tdi, ering o'ldi degan qora xat kelganda yostig'ini tayiga tiqib qo'yib, "Mani erim o'lmadi" deb kutib 30 yillab yashab o'tib ketgan onalarimiz bor. Ular nimaga sino qilmadilar? Chunki ularning hayosi bor. Ularning iymoni bor. Xiyonatga hech qanday uzr yo'q. "Men bilmabman, meni uzrimni qabul qiling. Menda ham nafs bor." To'g'ri? Hammada nafs bor. Lekin siz mu'minasiz, siz musulmonsiz. Yoki bo'lmasa, u uzoqqa borvagan odam bu yoqda ayolini hijronga qo'yib qo'yib, o'zi u yoqda zino qilib yuribdi. U ham u yerda harom qilib yuribdi. Pul topaman deb o'ylayapti, lekin topolmaydi. Baraka yo'q. Chunki zino bilan boylik ikkalasi birga turmaydi dedilar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Yo zinoni tanla, yo boylikni tanla dedi. Demak, zino qilyaptimi? U avora bo'lmasin. U boy bo'la olmaydi. Xiyonat, zino uni yaxshi, boy, badavlat, baxtli yashashiga to'sqinlik qiladi.
Shuning uchun bu narsadan qaytishimiz kerak. Va zinoga olib boradigan yo'llardan eng birinchi saqlanishimiz kerak. Bu yana bir karra yoshlarimizga qarata aytamizki, sizni xayolingizni chalg'itadigan zinoga olib boradigan narsani ko'rdingizmi, ko'zingizni olib qoching. Aslida nomahramga birgina qarab qo'yishlikdan ham qaytargan bizni dinimiz azizlar. Nomahramga qarashdan qaytargan ekan, biz internetda yoki boshqa holatlarda behayo, sharmsiz narsalarni ko'rishlik umuman gunoh. Bolalarimizga bir qarab qo'yishimiz kerak. Nima qilyapti ular? Allohdan qo'rqsin. Alloh ko'rib turganligini, buning uchun azob borligini, iymoni o'rtada turganini o'ylab qo'yishlari kerak. Nomahramga qarashlik deganimizda ham hozir ko'cha-ko'yda kechirasizlaru boshqalarni ayoliga qarayotganda ko'zni olib qochish kerak. Mo'min musulmon odam ko'chada yurganda qarshisidan ayol kelayotganda bu kimnidir onasi, kimnidir opasi, kimnidir qizi, singlisi, umr yo'ldoshi degan o'y bilan ko'zini olib qochsin. To'g'ri, bu hayot ekan, kimgadir muloqot qilamiz, ko'zimiz tushadi, lekin shahvoniy xirsdan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga sahobalar ko'zimiz tushib qolsa nima qilamiz nomahram ayollarga deganda, ko'zingni nazar ustiga nazarni yo'naltirma, ko'zingni olib qoch dedilar. Bu musulmonlik odobi, bu mo'minlik odobi. Agar siz mana ham ayolim, mana ham opam, singlim, qizim bor deyotgan bo'lsangiz, ularga sizni boshqalarda shahvoniy xirsi ila gunohlar to'lib ketgan ko'zlarni tushishligini xohlamasangiz, siz ham ko'zingizni boshqalardan saqlang. Bu zinoga olib boradigan vositalardir. Zino bu jamiyatni tubanlikka olib keladi. Zino jamiyatga tuzalmas kasallarni, balolarni olib keladi dedik. Shunday ekan, bu narsadan hammamiz saqlanmoqligimiz kerak. Azizlar, zinodan qochaylik, halol turmushga o'taylik, taqvodor bo'laylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tarbiyalari mana shunday edi. Sahobalar shunga amal qildilar. Oilada nikoh bilan turmush qurib, er va xotin bir-biriga muhabbat va sadoqatda turdilar. Hech qachon gumon bo'lmagan. Mana erim, mana ayolim xiyonat qiladi degan narsa bo'lmagan, chunki taqvo bo'lgan, Allohdan qo'rqqan. Hozir esa ko'pchilikda gumon, chunki bunaqa narsa ko'payib ketdi. Shuning uchun biz qachoniki har birimiz o'zimiz to'g'ri bo'lsak, qalbimiz pok bo'lsa, Allohdan qo'rqsak, inshaalloh bu yurtimiz avvalidan mana shunaqa harom xarij ishlardan, mana shunday zino yo xiyonatlardan xoli yurt bo'lgan. Mana shunday bo'lib qoladi inshaalloh. Buning uchun hammamiz mas'ulmiz azizlar. Alloh bizlarni halollikka, ezgulikka, taqvoga boshlasin.